toki meni otangizdan ham, bolangizdan ham, barcha odamlardan ham yaxshiroq ko'rmas ekansiz, birortangiz to'liq mu'min bo'la olmaysiz, deb marhamat qiladi Rasululloh sollallohu alayhi va sallam. Assalomu alaykum, qadrli muxlis, sizlar bilan Zamon TV ijodkorlari. Bugungi dasturimizda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni biz qanchalik yaxshi ko'ramiz va Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni sahobalar qanchalik yaxshi ko'rganlar, shu haqidagi bir voqeiy hikoyani aytib bermoqchimiz. Kunlardan birida men turmush o'rtog'im bilan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam haqlarida suhbat boshladik. Shu payt uning ovozi qaltirab dedi: "Subhanalloh, bugun masjidda birodarim bir hikoyani aytib berdi. Uning ukasi haqidagi hikoya. Bu birodarim doim sahobalar, ularning iymoni, bizga qaraganda ular qanchalik yuqori mavqeda turganligi haqida gapirar edi. Shunda bir kuni uning ukasi chidamadi-da, norozilik ohangida dedi: "Subhanalloh, sahobalar, sahobalar buyuk zotlar. Ha, albatta, ammo biz ham Alloh uchun harakat qilmoqdamiz-ku. Biz ham Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'ramiz, biz ham yaxshi ko'ramiz." U birodar ukasi bilan tortishmadi. Faqat turib chiqib ketdi. Bir oz vaqt o'tib, u ukasi bilan ko'rishganda, unda katta o'zgarishlar paydo bo'lganligini sezdi. "Nima bo'ldi?" degan savolga javoban u hikoyasini boshladi. "O'sha kuni sen bilan sahobalar haqida munozara qilganimdan so'ng, kechasi tush ko'rdim. Tushimda bir avtobus ko'rdim. Uning ichida men sahobalar bilan birga ketayotgan edik. Biz bilan Rasululloh sollallohu alayhi va sallam undagi yo'lovchilarni tomosha qilar, qandaydir tog'li hududda ketayotgan edik. Men unga juda yaqin turishar, avtobusning ichi to'satdan undagi yo'lovchilarni tomosha qilar edim. Ular hammasi asta-sekin pastga, jarlik tomonga juda yaqin turishardi. To'satdan avtobus bir tomonga engashgandek bo'ldi va biz asta-sekin pastga, jarlik tomon siljiy boshladik. Unchalik tez emas, har holda undan tushib, to'xtatib qolishga urinib ko'rsa bo'lar edi. Tosh, ha, tosh topib g'ildirak ostiga qo'yish kerak, deb o'ylab avtobusdan irg'ib tushdim. Bironta tosh izlashga kirishdim va nihoyat uni topib avtobus tomonga yugurdim. Shunda men Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning sahobalari ham avtobusdan tushib, unga to'xtatish uchun o'z boshlarini, ha, o'z boshlarini g'ildirak ostiga qo'yib turganlarini ko'rdim. Ular o'z boshlarini qo'yib turishar edi. Men uyg'onib ketdim va bir on so'z aytishga ojiz edim. Alloh menga ularning mavqelarini va biz hech qachon Rasululloh sollallohu alayhi va sallam hamda uning dini uchun ular qilganchalik xizmat qila olmasligimizni ko'rsatib qo'ydi." Subhanalloh. Hikoyani tugatib, turmush o'rtog'im yuzini qo'llari bilan berkitib oldi. Men o'yladimki, ko'pincha biz o'zimiz ham sezmagan holda amallarimiz va o'zimiz bilan mamnun bo'lib qolamiz. Balki biz dinimiz uchun ancha xizmat qilmoqdamiz yoki boshqalarga qaraganda har holda biron narsa qilmoqdamiz-ku, deb o'ylaymiz. O'z-o'zidan mamnunlik o'zini aldash bilan birga keladi. Qancha xizmat qilmaylik, baribir biz o'shanday tosh izlab yuruvchilardan bo'lamiz. Va xolanki bu vaqtda sodiqlar o'zlarining jonlarini fido qiladi. Ha, do'stlar. Mana sahobalarning Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatlari naqadar cheksiz,